Salom, qizlar. Bugun oyim manti pishirdi. Ko'zcha qildim. Ko'zchalar bilan og'izcha betcha qilib ko'stayam. Shunga zo'r ketayotgan. Suvlarni qo'ydim o'zimga, qizlar. Hali yutib ketashingizga tashiyman. Obuna bo'lib, like qo'yasizlar. Mana qadimiy suvlarman bor. Qanday chiqibdi, zo'rmi? To'xtanglar, hali sizlarga zo'r hikoya beraman. Mana qara. Mana qarasizlar. Mana ko'chasidan katta qilasizlar, olasizlar. Qatiqqa, mana qizil narsaga qatiqqa, qizil narsaga qatiqqa. Mana shunaqa qilib zo'r chiqdi. Vau, yaxshi chiqdi. Nimaga shashlikka o'xshadi. Bo'pti, qizlar, bay bay. Suvni ichmabman, suvni ichishim kerak. Zo'r chiqdi. Bo'pti, like.